Kitobni xira qilsa-da yana bir bor avtohalokatga bog'liq lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Bu gal avtoulovlar to'qnashgan manzil Samarqand shahri. O'lim bilan yakunlangan yo'l transport hodisasi shahar chorrahalarining birida Lacetti va Equinox to'qnash ortidan sodir bo'lgan. Undagi mashinalar juda ayanchli holga kelib qolgani, shunchaki temir uyumiga aylangani ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama qilindi. Fuqarolarni ogohlikka chaqirish uchun tashkil etilgan davra suhbatida ham aynan mana shu falokat misolida tushuntirish ishlari olib borildi. Manzilda bo'lgan muxbirimiz Chingiz Norqulov lavhasida batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. İtibar bergan bo'lsangiz, mavjudlik va yo'qlik, yoxud tiriklik va o'lim o'rtasida bir lahzalik palla. Hech kim ertangi taqdirini yoki bir daqiqadan so'ng nima bo'lishini bilmaydi. Joriy yilning 19-sentyabr kuni Samarqand shahar, Davlatshoh Samarqandiy mahallasi, Chabot Minsk ko'chalari kesishgan chorrahada harakatlanib kelayotgan Lacetti va Equinox rusumli transport vositalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Lacetti rusumli transport vositasi salonida bo'lgan bir nafar yo'lovchi tan jarohati olib, voqea joyida vafot etgan. Samarqand shahar Ibn Sino mahalla fuqarolar yig'inida mazkur o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasiga bag'ishlangan muhokama o'tkazildi. Muhokamada Samarqand shahar ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari, profilaktika inspektori, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash tizimi vakillari hamda mahalla ahli ishtirok etishdi. So'zga chiqqanlar turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalarini kamaytirish va ularni oldini olishga keng jamoatchilikni o'rni xususida gapirishdi. Belgilangan talablarga rioya qilmaslik ayanchli oqibatlarga olib kelishi borasida ham yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan keng tushunchalar berildi. Misollar yordamida aytib o'tilgan talablarga har bir yo'l ishtirokchisi rioya etishi lozim. Samarqand shahar Ibn Sino mahallasi hamda Davlatshoh Samarqandiy mahalla fuqarolari faollari o'rtasida katta navbatdan tashqari yig'ilish bo'lib o'tdi. Ushbu yig'ilishda İçki işler xodimleri hem de yol patrol xodimlerinin vakilleri iştirak etmişti. Sebebi ki mahallamız ortasında nohuş hodisa röy verdi ve bu hodisada bir insan vafot kıldı. Yol hareketini noto'g'ri cihattan olib borayotgan fuqarolarga targ'ibot tashviqot ishlari olib borishdi. Haydovchining aybi bilan bir inson bu yorug' olamni tark etdi. Muhokama davomida haydovchilar nafaqat o'zlari bilan balki avtomashinadagi har bir shaxsning hayoti xavfsizligi uchun javobgar ekanligi ta'kidlandi. Hurmatli yo'l harakati qatnashchilari, yo'l harakati qoidalari uni buzish uchun emas, aksincha rioya etish uchun joriy etilgan. Bugun Chingiz Norqulov va Qodir Shafiyev Samarqand.